Tracker 2 10x dedi. Shunaqa holat bo'ldimi? To'g'rini bosamiz. Zavat qilamiz mashina. Mashina absolyutni zavat bo'ladi, lekin tablolar shunaqa holda yonmaydi. Rul og'ir bo'ladi, xuddi zavat bo'lmagandek parkovkadan chiqmaydi. Startni bosasiz o'chirish uchun mashina zavat bo'lib turibdi, lekin tablolar o'chgan, parkovkadan chiqmaydi, maytfoli ishlamaydi. Shunaqa holat bo'lib qolishining sababini bilasizmi nimadanligini? Shunaqa bo'lishining sababi kompyuterimiz kuyib qolgan. Bu kompyuterimiz kuyib qolishiga nima sabab bo'lgan? Akkumulyatorimiz sabab bo'lgan. Akkumulyatorimizning quvvati 12.6. Agar buni joyiga ustunovka qilib, zavat qilishga buyruq bersa 8 ga tushib ketyapti. O'shaning hisobiga bu kuyib qolgan. Biz birinchi navbatda yangi akkumulyator qo'yib berdik, Delcor firmanikini. Yangi kompyuter qo'yib berdik. Agar sizlarning akkumulyatorlardan plus tashavorayotgan bo'lsa, vaqtida alishtirmasanglar, sizlar ham xuddi shunaqa kompyuterga tushib qolishingiz mumkin. Bu videoni 12 tracker haydigan okukalarga jo'natib qo'yinglar, ustoq okukalarga jo'natib qo'yinglar. Sizlarda shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, birinchi navbatda yangi akkumulyator qo'yasiz, keyin kompyuter qo'yib yangi proshka yozasiz, muammo hal bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.